O'rta Chirchiq tumanida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi Toshkent viloyati kengashi tomonidan tashkil etilgan Mening prezidentim ijodiy ishlar tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Mamlakatimizda ta'lim tarbiya tizimi sifati va samaradorligini oshirish bo'yicha izchil chora-tadbirlar olib borilmoqda. Natijada maktab o'quvchilari turli fanlar bo'yicha bilimlarini respublika hamda xalqaro tanlovlarda namoyon etib kelishyapti. Mening prezidentim ijodiy ishlar ko'rik-tanlovidan maqsad yangi O'zbekistondagi ijtimoiy-iqtisodiy siyosiy rivojlanish jarayonlarini o'quvchi yoshlar qay darajada qabul qilayotganini aniqlash, ularda yurtimiz kelajagiga daxldorlik hissini shakllantirish. Shuningdek, husn-xati, ijodiy, tanqidiy, nostandart fikrlashi, notiqlik kabi yo'nalishlarda ko'nikmalarini shakllantirishdan iborat. Hozirgacha viloyatning 22 ta tuman va shaharlaridagi 863 ta umumta'lim maktablari 10-11 sinf o'quvchilari o'rtasida Mening prezidentim mavzusidagi insholar tanlovi bo'lib o'tdi. Unda 29641 nafar yoshlar qatnashdi. Viloyat tanlovi O'rta Chirchiq tumanidagi 3-chi axborot texnologiyalariga ixtisoslashtirilgan maktabda o'tkazildi. Yakuniy bosqichga yetib kelgan 22 nafar o'quvchi kompyuter texnologiyalariga oid bilimlariga tayanib ijodiy ishlar tanlovida g'oliblik uchun kurashdilar. Ko'rik tanlovida qatnashishdan asosiy maqsadimiz prezidentimizni yurtimizda o'tkazayotgan islohotlarni yanada chuqurroq o'rganish va biz yoshlar bir-birimiz bilan o'zaro fikr almashish. Taqdimotimda ijtimoiy sohaga urg'u berdim, chunki vatan millat idroki bilan mavjud. Nizomga muvofiq mavzuni yoritishda davlat rahbarining mamlakatimiz taraqqiyotidagi faoliyatini ma'lum bir yo'nalish yoki tarmoq misolida ochib berish talab etiladi. G'oliblar tanlovning respublika bosqichida qatnashib, Toshkent viloyati sha'nini himoya qilishadi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining Toshkent viloyati kengashi hamda viloyat xalq ta'limi boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tanlov ishtirokchilariga kitoblar to'plami, maxsus diplomlar o'quvchilarning ustozlari uchun tashakkurnoma hamda sovg'alar taqdim etildi.